Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Nasiba Sevgining S kitobiga doir topshiriqlarni bajarishda davom etamiz. Kitobning PDF variantini Kabira Academy nomli Telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. Bu matnni avval o'zingiz tarjima qilib, berilgan topshiriqlarni ishlagandan so'ng bu videoni ko'rsangiz, samaradorligi yana ham yuqori bo'ladi. Shuning uchun ham Telegram kanalimdan kitobning PDF variantini yuklab olishni tavsiya qilaman. Bugungi matnning nomi Small Whales, ya'ni kichik kitlar deb nomlanadi. Dastlab bu matndagi eng asosiy so'zlarni aytib o'taman, ularni yodlab olishingiz tavsiya etiladi. Porpoise, dengiz cho'chqasi, call atamoq, often tez-tez, simply oddiygina, whale kit mammal, suv temizuvchi hayvonlar, fish baliq, zas shunday qilib, warm-blooded issiq qonli, ya'ni temperaturaga qaramasdan o'zini haroratini o'zgartirmasdan saqlay oladigan hayvonlarga nisbatan ishlatiladi. Keep saqlamoq, nearly deyarli, constant constant so'zi doimiy ma'nosini bildiradi. Va bundan tashqari o'zgarmas degan ma'nosi ham bor. Bu yerda aynan o'zgarmas degan ma'noda kelmoqda. Even hatto, exposed to biron bir narsani ta'sirida bo'lish, different turli xil, provide ta'minlamoq, milk sut, young yosh, year yil, like singari kabi o'xshab, lung o'pka, breathe nafas olmoq, through orqali, single bir dona yagona, locate joylashmoq, top yuqori qism, head bosh, open ochilmoq, ochmoq, frequent tez-tez, trip sayohat, sayr, surface yuza ustki qism, in contrast biron bir narsadan farqli o'laroq, biron bir narsaga zid ravishda, farqli o'laroq deb tarjima qilsak ko'proq tushadi o'zbek tilida. Teeth tishlar, seize ushlamoq, tutmoq, food oziq-ovqat, consist tarkib topmoq, tashkil topmoq, primarily asosan, marine dengizga aloqador, suvga aloqador, certain ma'lum bir, species tur, best known mashhur bo'lish, biologically biologik jihatdan, survive yashab qolmoq, tirik qolmoq, in captivity tutqunlikda, mean anglatmoq, ma'no bildirmoq, carefully e'tibor bilan, observe kuzatmoq, intensively intensive tarzda, ya'ni kuchli diqqat, e'tibor bilan degan ma'noda keladi. Study o'qimoq, o'rganmoq, adaptability moslashuvchanlik, salt water shor suv, hold ushlamoq, tutmoq, tank suv uchun, suv saqlash uchun, container major asosiy, participant qatnashuvchi, akrobatik akrobatik so'zi qiyin jismoniy mashqlarni bajarishga oid ma'nosini bildiradi. Show namoyish, noted for noted so'zi biron bir narsa bilan mashhur bo'lmoq degan ma'noda kelmoqda. Curiosity qiziquvchanlik ma'nosida keladi. Humans insonlar. Demak, matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Dolphins and porpoises, often called simply small whales, are mammals, not fish, and are thus warm-blooded, keeping their body temperature nearly constant even when they are exposed to different environmental temperatures. Dolfinlar va dengiz cho'chqalari oddiygina kichik kitlar deb ko'pincha nomlanadi va bu mana shu hayvonlar sut emizuvchilar hisoblanadi. Ular baliq emas va ular shuning uchun ham issiq qonli hayvonlar hisoblanadi.
Ya'ni bu bilan shu narsa aytilyaptiki, ular turli xildagi atrof muhit temperaturalariga tushganda ham, turli xil temperatura ta'sirida bo'lganda ham o'zlarini tana haroratini o'zgartirmasdan, deyarli o'zgartirmasdan saqlay oladi, deyilyapti. Demak, aynan mana shu delfinlar ham har xil sharoitga, har xil temperaturaga qaramasdan o'zidagi haroratni, tanasini haroratini o'zgartirmasdan saqlay olar ekan. The mothers provide milk for the young for a year or more. Onalar bolasi uchun bir yil yoki undan ham ko'proq muddat davomida bolasini sut bilan ta'minlaydi. Like other whales, dolphins have lungs and breathe through a single nostril called the blowhole, located on top of the head. Boshqa kitlarga o'xshab, delfinlarda ham o'pka bor va o'zidagi yagona burun teshigi orqali nafas oladi. Aynan mana shu burun teshigi ularda blowhole deb atalar ekan va u boshining yuqori qismida joylashgan ekan. The blowhole is open during their frequent trips to the surface to breathe. Mana shu blowhole, ya'ni burun teshigi ochiladi. Qachon ochiladi? Suvning yuza qismiga nafas olish uchun tez-tez sayohat qilganda, ya'ni mana shu blowhole ochiladi deyilyapti. Ya'ni bu bilan shu nazarda tutilyaptiki, delfinlar tez-tez suvni yuzasiga chiqadi va mana shu suv yuzasiga chiqqanda ulardagi burun ochiladi va shuni natijasida nafas olishi mumkin bo'ladi deyilmoqda. In contrast to some of the large whales, dolphins and the porpoises have teeth, which they use to seize their food, consisting primarily of marine fish. Katta kitlarga zid ravishda, ya'ni katta kitlardan farqli o'laroq, delfinlarda va dengiz cho'chqalarida tishlar ham bor va ular mana shu tishlar yordamida o'zini oziq-ovqatini mahkam ushlashi mumkin va ularning oziq-ovqati asosan dengizdagi baliqlardan tashkil topgan. Certain species of marine dolphins are the best known biologically because they survive well in captivity, which means they can be more carefully observed. Ba'zi bir dengizdagi delfinlarni ayrim turlari juda ham mashhur biologik jihatdan, chunki ular tutqunlikda yaxshi yashab keta oladi, tutqunlikda ham tirik qola oladi. Va bu shuni anglatadiki, ular yana ham ehtiyotkorlik bilan, yana ham diqqat bilan kuzatilishi, o'rganilishi mumkin deyilmoqda. Ya'ni agar bu delfinlar okeanda yashaganda, dengizda yashaganda, ularni o'rganish, kuzatish unchalik ham oson bo'lmasdi, lekin ayrim turlari, delfinda ayrim turlari tutqunlikda ham, ya'ni insonlar qo'lida ham yaxshi yashay olganligi uchun, tirik qola olganligi uchun ularni yana ham yaxshiroq o'rganish mumkinligi aytilyapti. The bottlenose dolphin has been the most intensively studied because of its adaptability to salt water holding tanks. Bottlenose nomli delfin juda ham diqqat bilan, e'tibor bilan o'qib o'rganilgan, ya'ni tadqiq qilingan, chunki u chunki unda sho'r suvdagi konteynerlarga ham chidamlilik, moslashuvchanlik bor ekan. It is a major participant in acrobatic shows at oceanariums and is noted for its curiosity toward humans. Akrobatik namoyishlarni asosiy qatnashuvchisi ekan aynan mana shu delfin va bu delfin insonlarga nisbatan qiziquvchanligi uchun ham mashhur ekan. Demak, delfinlar haqidagi matn bilan tanishdik. Endi mana shu matnga doir multiple choice savollari bilan tanishamiz.
One of the differences between some whales and dolphins is that bazı bir kitlər bilan delfinlərini ortasındakı farklardan biri whales don't provide milk for their young, but dolphins do. Kitlər özünü bolalariga süt bermeydi, lekin delfinlər süt bilan ta'minlaydi deyilyapti. Matnda delfinlər farzandiga süt berishi aytildi, lekin kitlarda bu qanday ekanligi aytilmadi. Bu javobni ola olmaymiz. Although dolphins have lungs for breathing, most whales don't. Ba'zi bir delfinlarda o'pka bo'lsa-da, ba'zilarda, ya'ni ko'p kitlarda bu narsa yo'q deyilyapti. Delfinlarda o'pka borligi aytildi, lekin kitlarda o'pka bormi yoki yo'qmi bu narsa aytilmadi. Bu javobni ham ola olmaymiz. While all dolphins are warm-blooded, whales are cold-blooded. Delfinlarni issiq qonli hayvon ekanligi aytildi, lekin kitlar issiq qonlimi, sovuq qonlimi bu narsa aytilmadi. Bu javobni ham ola olmaymiz. Whales are less aggressive than dolphins and not as big as them. Agressivlik haqida hech narsa aytilmadi va ularning hajmi haqida ham aytilmadi. Shuning uchun ham D javobni ham ola olmaymiz. Whereas all dolphins have teeth, some whales don't have any. Garchi ba'zi bir delfinlarda tish bo'lsa-da, ba'zi bir kitlarda umuman tish yo'q deyilyapti, tishlar yo'q deyilyapti. Bu javob to'g'ri javob bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytilyapti. In contrast, ya'ni ba'zi bir katta kitlardan farqli o'laro, ba'zi bir delfinlarda tishlar bor deyilyapti. Demak, delfinlar bilan kitlarning o'rtasidagi bitta farq delfinlarda tish borligi, ayrim katta kitlarda esa tish yo'qligi nazarda tutilyapti. Demak, i javob to'g'ri javob bo'ladi. From the information given in the passage, we can infer that dolphins. Berilgan matndan biz shuni xulosa qila olamizki, dolphins have difficulty surviving in captivity. Delfinlar tutqunlikda yashashga qiynaladi, deyilyapti. Bottlenose nomli delfin tutqunlikda yaxshi yashab keta olishi aytildi, lekin ular qiyinchilikka uchraydimi yoki yo'qmi bu narsa aytilmadi. Ya'ni delfinlar haqida qiynaladi degan umumiy gap berilmadi. Bu javobni ola olmaymiz. Use only one lung at a time. Bir paytda bittagina o'pkasini ishlatadi xolos deyilyapti, lekin bunday ma'lumot aytilmagan, faqatgina o'pkasi borligi aytilgan xolos. Are among the largest marine animals. Eng katta dengiz hayvonlaridan deb aytilyapti, lekin bunday ma'lumot umuman aytilmagan. Don't breathe underwater. Suv tagida nafas olmaydi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda o'qib o'tdik. Delfinlarni burni boshini tepa qismida joylashgan bo'ladi. Aynan mana shu burun suv yuzasiga nafas olish uchun chiqqanda ochiladi deyilyapti. Bundan tushunsak bo'ladiki, o'pkasi orqali havodan nafas oladi va bu suv yuzasiga chiqqanda burni ochilishi natijasida nafas oladi, ya'ni suvda nafas olmaydi. O'pkasi bilan suv yuzasiga chiqqanda havodan nafas oladi. Shuning uchun ham D javob to'g'ri bo'ladi. O'zi infer so'zi xulosa qilib olishimiz kerakligini so'rayapti, ya'ni aynan aytilmagan bo'ladi, lekin biz gapni ma'nosidan tushunib olishimiz mumkin bo'ladi. Agar infer so'zi yozilgan bo'lsa. Cannot survive in climates warmer than their body temperature. O'zini tanasidan iliqroq bo'lgan iqlimda yashay olmaydi deyilyapti, lekin bunday iqlimlar haqida umuman aytilmadi. To'g'ri javob D javob bo'lmoqda. One of the special characteristics of the bottlenose dolphin is that
Bottlenose delfinning bitta xarakteristikasi, ya'ni o'ziga xos bo'lgan jihati shuki, it is very interested in people. U insonlarga juda ham qiziqadi, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytildi. Bottlenose delfini insonlarga nisbatan qiziquvchanligi bilan mashhur, deyilyapti. Ya'ni insonlarga juda ham qiziqadi. Keyingi javoblarni ham ko'rib o'tamiz. Unlike others, it lives in salt water. Boshqalardan farqli olarak, u sho'r suvda yashaydi, deyilyapti. Sho'r suvga moslashuvchan, lekin aynan mana shunday suvda yashaydi deb aytilmayapti va bu o'ziga xos jihati sifatida ham aytilmadi. It is cleverer than most animals. Aqlliroq deb ham aytilmadi. It enjoys being held in captivity. U tutqunlikda bo'lishdan zavqlanadi, deyilyapti. Tutqunlikda yashashi mumkinligi aytildi, lekin bu unga yoqadimi, yoqmaydimi, bu narsa aytilmadi. It is an especially studious animal. Studies so'zi o'qiydigan yoki o'qishga aloqador ma'nosini bildiradi, lekin bunday ma'lumot ham berilmadi. O'ziga xos jihati insonlarga nisbatan qiziquvchanligi bo'lmoqda. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Qanchalik tushunganingizni bilib olish uchun matnni yana bir bor o'qib ko'ring. Shunda qanchalik so'zlar esingizda qoldi? Qanchalik matnni yaxshi tushunganingizni bilib olasiz. Xayr, sog' bo'ling.